O'zi Realda shu noyabr, dekabr oylarida allergiyasi qo'zg'ab qoladi. Pasayish bo'ladi. Hatto eng zo'r mavsumlarida ham o'sha yangi yilga yaqin pasayish bo'ladi Realda. Bu sindromni mana Alonso ham his qilyapti va bu sindromni Ancelotti sindromi emasligi oydinlashyapti-da. Masalan, top o'yinga konsentratsiya bilan, zo'r tayyorgarlik bilan chiqishadi. Ochko yo'qotishi umuman kutilmagan joyda qoqilishadi. Bu normal holat deb o'ylayman Real uchun. Qolaversa, jamoa liderlikda ketyapti. Oldingi davrdagidek o'sha 100 ochkolab to'plab ikkalasi yaqin ta'qibchisidan 15 ochkoga o'tib ketish davrlari ham o'tdi nazarimda. Hozirgi kunda Rayos ham, Celtasi ham jiddiy qarshilik ko'rsatib qo'yapti. Epizodlarni hal qilsa, deylik, himoyani mustahkam ushlasa, Real va Barsadan ochko olib qo'yishi oddiy holga aylandi.